Kişilik mahorat haqida tushuncha uning o'qituvchi faoliyatida tutgan o'rni. Quyidagi mavzu bo'yicha uchta rejasimizda ko'rib o'tamiz. Pedagogik mahorat haqida tushuncha uning mohiyati, pedagogik mahorat fanining vazifalari va asosiy tarkibiy qismlari, pedagogik mahoratni egallash vositalari. Quyidagi mavzuni o'tishda quyidagi tayanch tushunchalardan foydalanamiz. Mahorat, pedagogik mahorat, pedagogik mahoratning tarkibiy qismlari. Mavzuda quyidagi elementlardan foydalaniladi. Demak, muhitdagi o'quv jarayonidagi nutq faoliyati, sayyohlikdagi pedagogik mahorat va pedagogik texnologiya va bir qancha olimlarning demak, elementlardan foydalanishimiz mumkin. Avvalambor ushbu mavzudagi tayanch so'zga murojaat qilamiz. Mahorat. Mahorat mohirlik, ustalik, epchillik. Ya'ni biror bir ish yoki faoliyatni yuksak darajada hech bir qiyinchiliksiz o'ta mohirlik bilan bajarish nazarda tutiladi. Pedagogik mahorat esa pedagogning pedagogik jarayonni tashkiliy, metodik, ruhiy va subyektiv jihatdan o'ta mohirlik, ustalik bilan tashkil etish va boshqarish qobiliyati. Ko'nikma malakasiga egaligi tushuniladi. O'qituvchining pedagogik mahorat tushunchasi mazmunini shunday izohlash mumkin. Madaniyatning yuqori darajasi bilimdonlik va aql-zakovatning yuksak ko'rsatkichi. Ikkinchisi o'z faniga doir bilimlarning mukammal sohibi bo'lishi. Uchinchisi pedagogika va psixologiya kabi fanlar sohasidagi bilimlarni puxta egallaganligi ulardan kasbiy faoliyatda foydalana olishi, ya'ni psixologik bilish jarayonlarini o'z o'rnida mukammal o'zlashtirib olishi nazarda tutiladi. Bunda nutq, tafakkur, xayol, idrok, iroda, xotira va boshqa bilish jarayonlari nazarda tutilyapti. To'rtinchisi o'quv tarbiyaviy ishlar metodikasini mukammal bilishi. Pedagogik mahorat tizimi quyidagi o'zaro bir-biri bilan bog'liq bo'lgan asosiy komponentlardan iborat. Birinchisi pedagogik insonparvarlik yo'nalishi. Ikkinchisi kasbga oid bilimlarni boshqa fanlar bilan aloqadorlikda mukammal bilish. Uchinchisi pedagogik qobiliyatga ega bo'lish. To'rtinchisi pedagogik texnika sirlarini puxta egallash. Pedagogik mahorat o'qituvchi tarbiyachida pedagogik ijodkorlik, pedagogik texnik ta'lim, tarbiya jarayonida o'qituvchi va o'quvchilarning o'zaro hamkorligi, muloqot olib borish taktikasi, nutq madaniyati, tafakkuri, tarbiyachining ma'naviy, ma'rifiy va tarbiyaviy ishlarni tashkil etish va amalga oshirish. Bu jarayonda xulq-atvorni va hissiyotni jilovlay olish xususiyatlarini o'rgatadi va o'z kasbini rivojlantirib borishi pedagogik faoliyatlar tizimini demak ma'lumotlar berib boradi. Bo'lajak o'qituvchi o'z pedagogik faol jihat jarayonida faoliyatning quyidagi tarkibiy qismlarini demak bilishimiz lozim bo'lib hisoblanadi. Birinchisi pedagogik faoliyatning maqsadi. Ikkinchisi pedagogik faoliyatning obyekti va subyekti. Uchinchisi pedagogik faoliyatning vositasi. O'qituvchining pedagogik faoliyati samarali bo'lishi uchun zarur bo'lgan qobiliyatlar tizimi quyidagilardan iborat. Birinchi o'rinda pedagogdan bilim, bolani tushuna olishi, kuzatuvchanlik, nutq malakasi, tashkilotchilik, kelajakni ko'ra bilish, diqqatni taqsimlay olish, vaziyatni to'g'ri baholash, yuzaga kelish ehtimoli bo'lgan har xil ziddiyatlarni o'z vaqtida bartaraf etish, o'quvchilarni bilim olishga qiziqtirish kabilar tashkil etadi. Maqsad shunday.
Bo'lajak o'qituvchida quyidagi vazifalarni muntazam bajarib borish orqali amalga oshiriladi. Demak, quyidagi 8 ko'rinish berilyapti. Birinchisi, bo'lajak o'qituvchilar pedagogik mahoratning nazariy va metodologik asoslari bilan qurollantiriladilar. İkincisi, pedagogik mahorat fanining pedagogik texnika, pedagogik hamkorlik, yani muloqot, pedagogik nazokat, pedagogik qobiliyat, tarbiyachi mahorati, o'quv-tarbiya jarayonini boshqarish, nutq madaniyati, pedagogik ijodkorlik kabi tarkibiy qismlari to'g'risidagi bilimlar tizimini egallaydilar. Uchinchi punktda bo'lajak o'qituvchilar milliy urf-odat va an'analarimizda va o'rta Osiyo mutafakkirlarining boy ijodiy meroslarda aks etgan pedagogik mahorat sirlarini mustaqil egallashga nisbatan o'zlarida ehtiyoj va havasni rivojlantirib boradilar. To'rtinchidan, egallagan pedagogik psixologik metodik bilimlar, ko'nikma va ma'rifatlar to'g'risidagi ma'lumotlar asosida har bir bo'lajak o'qituvchi o'zining shaxsiy pedagogik mahoratini shakllantiradi. Beshinchidan, o'quv-tarbiyaviy jarayonni jahon andozalariga mos, so'nggi zamonaviy metod va shakllar asosida tashkil etish va boshqarishni amalga oshirishning nazariy va amaliy asoslarini muntazam o'zlashtiradi. 6-chidan, o'qituvchilar o'z kasbiy mahoratlarini takomillashtirish uchun shaxsiy ijodiy malaka oshirishning shakl, usul va vositalarini egallaydilar. 7-chidan, tarbiyachi mahoratining mohiyati, funksiyasi, tuzilishi to'g'risida o'qituvchilar uzluksiz ma'lumotlarni o'rganib boradilar. 8-chidan, yuksak zamonaviy axborot texnologiyalari va portal tizimida, demak, foydalanish asosida o'z kasbiy mahoratlarini shakllantiradilar. Pedagogik mahorat o'qituvchining shaxsiy bo'lajonligi, xayrxohligi, insonparvarligi, mehribonligi va boshqa holatlarni nazarda tutishimiz mumkin. Kasbiy bilimdonlik, zukkolik, fidoyiligi, ijodkorligi, qobiliyati ham nazarda tutiladi. Fazilatlari esa belgilovchi xususiyatlar bo'lib, o'qituvchining ta'lim-tarbiyaviy faoliyatda yuqori darajaga erishishini, kasbiy mahoratini doimiy takomillashtirib borish imkoniyatini ta'minlovchi faoliyat. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, quyidagi 4 ta komponent pedagogik mahoratning asosiy tashkiliy etuvchilari hisoblanadi. Birinchisi, o'qituvchilik kasbiga sadoqat. Ikkinchisi, o'z fanini, o'qitish metodikasini mukammal bilish. Uchinchisi, pedagogik qobiliyatlarini namoyish eta olishi. To'rtinchisi, pedagogik texnikani o'z o'rnida qo'llay bilishi. O'qituvchining kasbiy pedagogik tayyorgarligi shartli ravishda quyidagi yo'nalishlarda olib boriladi. O'qituvchining shaxsiy fazilatlar bo'yicha tayyorgarligi. Ikkinchisi, o'qituvchining ruhiy psixologik tayyorgarligi. Uchinchisi, o'qituvchining ijtimoiy pedagogik va ilmiy nazariy jihatdan tayyorgarligi. To'rtinchisi, o'qituvchining maxsus va ixtisoslikka oid uslubiy bilimlarni egallab borishi nazarda tutiladi. Yuksak pedagogik mahoratni shakllantirishni ta'minlovchi quyidagi omillarni keltirishimiz mumkin. Birinchisi, ixtisoslik bo'yicha o'quv predmetini zamon, ilm fan, texnika taraqqiyot darajasida mukammal bilishi, uning boshqa o'quv fanlari bilan o'zaro aloqadorligini ta'minlash malakasiga ega bo'lishi. Ikkinchisi, ta'lim oluvchilarning yosh, fiziologik, psixologik hamda shaxsiy xususiyatlarini hisobga olishi, ularning faoliyatini obyektiv nazorat qilishi va baholashi. Uchinchisi, ta'lim jarayonini demokratlashtirish va insonparvarlashtirish asosida o'z faoliyatini tashkil etish. To'rtinchidan, o'quv-tarbiyaviy jarayonni zamon talablari darajasida tashkil qilish uchun asosiy pedagogik, psixologik, metodik va ma'lumotga ega
bo'lishi. Fanlarni o'qitish jarayonida zamonaviy axborot texnologiyalari imkoniyatlaridan keng foydalanishni bilishi va qo'llay olishi. Jamoani ko'ra bilish, o'quvchilarning qiziqishlari, intilishlari, ularda uchraydigan qiyinchiliklarni tushunishi, hamdard bo'la olishi, o'z vaqtida ular fikrini anglay bilishi, zukkorlik bilan har bir bolani xarakter xususiyati, qobiliyati, irodasini tushunish hamda ularga muvaffaqiyatli ta'sir ko'rsatishning shakl, usul, vositalaridan xabardor bo'lishi talab etiladi. Keyingisi o'z shaxsiy sifatlari, nutqining ravonligi, tashkilotchilik qobiliyati, badiiy ehtiyoji, didi va hokazolar nazarda tutiladi. Ta'lim to'g'risidagi qonunning 44-moddasida pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqi quyidagi ko'rinishlarda beriladi. Birinchidan, tegishli ma'lumoti, kasbiy tayyorgarligi bo'lgan va ma'naviy axloqiy fazilatlarga ega shaxslar pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega. Magistraturani tamomlagan shaxslar va diplomli mutaxassislar o'z mutaxassisligi bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega. Agar qonun hujjatlarida boshqacha qoida nazarda tutilmagan bo'lsa, pedagogik oliy ma'lumotga ega bo'lmagan shaxslarga qayta tayyorlash kurslaridan o'tganlikdan keyin ta'lim, demak, tashkilotlarida, bunda oliy ta'lim tashkilotlarida mustasno holda pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqi beriladi. Keyingisi ishlab chiqarish ta'lim ustalari qayta tayyorlash kurslarida o'tmasdan professional ta'lim tashkilotlarida pedagogik faoliyat bilan shug'ullanishga haqli. Zarurat bo'lganda professional ta'lim tashkilotlari ishlab chiqarish ta'lim ustalarini shuningdek tegishli bilim hamda amaliy ko'nikmalarga ega bo'lgan oliy ma'lumotli bo'lmagan boshqa mutaxassislarni amaliy va qo'shimcha mashg'ulotlarni olib borish uchun jalb etishi mumkin. Pedagog xodimlar quyidagi huquqlarga ega. Birinchidan, o'z shaxsini, qadr-qimmatini va ishchanlik obro'sini himoya qilish. Ikkinchidan, o'quv dasturlari doirasida mualliflik dasturlarini ishlab chiqish va joriy etish, o'qitish uslubiyotini ishlab chiqish, shuningdek, tegishli o'quv fanlari kurslari modullaridan foydalanish, ijodiy faollik ko'rsatish. Uchinchidan, zamonaviy pedagogik shakllarni, o'qitish tarbiya vositalarini, usullarini erkin tanlash hamda ulardan foydalanish. Keyingisi, kasbiy faoliyatni amalga oshirish uchun ularga zarur shart-sharoitlar yaratilishini talab qilish. O'quv ilmiy uslubiy yo'nalishlardagi axborot resurs markazlarining xizmatlaridan bepul foydalanish. Davlat ta'lim standartlarini, davlat ta'lim talablarini, malaka talablarini, o'quv rejalari va o'quv dasturlarini ishlab chiqishda ishtirok etish. Ilmiy tadqiqot va ijodiy faoliyatni amalga oshirish, eksperimental faoliyatda ishtirok etish, innovatsiyalarni ishlab chiqish va joriy qilish. Ta'lim tashkilotini boshqarishda, shuningdek, ta'lim tashkilotining faoliyati bilan bog'liq masalalarni muhokama qilishda ishtirok etish. Kasaba uyushmalari va davlat notijorat tashkilotlar a'zosi bo'lish, xodimlarning vakillari bo'lish, fuqarolik jamiyati, boshqa institutlar faoliyatida qatnashish. O'z kasbiy huquqlarini va umumiy manfaatlarini ifoda etish hamda himoya qilish uchun pedagogik xodimlarning jamoat birlashmalariga birlashish. O'z kasbiy faoliyatiga aralashuvdan himoyalanish. Davlat sog'liqni saqlash muassasalarida bepul tibbiy ko'rikdan o'tish, davlat ta'lim muassasalari va tashkilotlari uchun nazarda tutilyapti. Ta'lim oluvchilarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishda ishtirok etish. Pedagogik xodimlar qonun hujjatlarida muvofiq boshqa huquqlardan ham keng
bölüşü mümkün, ege bölüşü mümkün. Pedagog xodimlarning ularning lavozim majburiyatlari bilan bog'liq bo'lmagan har qanday boshqa ishga jalb qilish taqiqlanadi. 46-modda pedagog xodimlarning majburiyatlari. Pedagog xodimlar ta'lim-tarbiya jarayonining ishtirokchilarining sha'ni, qadr-qimmati, ishchanlik obro'sini hurmat qilishi. O'quv mashg'ulotlarini sifatli o'tkazishi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan o'qitish va tarbiyaning ilg'or hamda innovatsion shakllari va usullaridan foydalanishi. Ta'lim oluvchilarining psixologik va o'ziga xos xususiyatlarini, jismoniy va ruhiy salomatligini, fiziologik rivojlanishini hisobga olishi. Jismoniy aqliy sensor sezgi ya'ni yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan shaxslarni o'qitish uchun shart-sharoitlar yaratilishiga e'tibor qaratilishi. Voyaga yetmagan ta'lim oluvchilar bilan ta'lim-tarbiya ishlarini ularning ota-onasi yoki boshqa qonuniy vakillari bilan hamkorlikda olib borishi. Ta'lim tashkilotining ustaviga va yoki boshqa ta'sis hujjatlariga ichki mehnat tartib qoidalariga rioya etishi. O'z markasini muntazam ravishda oshirib borishi, egallab turgan lavozimiga muvofiqlik jihatdan davriy attestatsiyadan o'tishi, tibbiy ko'rikdan o'z vaqtida o'tishi shart. Pedagogik xodimlarning zimmasida qonun hujjatlariga, shuningdek, ta'lim oluvchi va ta'lim tashkiloti o'rtasida tuziladigan shartnomaga muvofiq boshqa majburiyatlar ham bo'lishi mumkin. Pedagogik xodimlarga pedagogik faoliyatni amalga oshirishda axloq va etika normalariga zid harakatlar sodir etish taqiqlanadi. Pedagogik xodimlarning kiyimi, kiyim boshiga doir talablar ta'lim tashkilotlari tomonidan belgilanadi. Pedagogik mahoratning muhim tarkib qismlari: pedagogik odob, pedagogik bilimdonlik, pedagogik qobiliyat, pedagogik muloqot madaniyati, pedagogik relaksatsiya, kommunikativ ta'sir ko'rsatish qobiliyati, pedagogik takt, nazokat, pedagogik texnika, nutq texnikasi, pedagogik ijodkorlik, pedagogik tajriba, pedagogik madaniyat. Pedagogik mahoratni egallash vositalari: mustaqil o'qib o'rganish, pedagogik fanga ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar haqida ma'lumotlarni beruvchi yangi adabiyotlar, internet materiallari, portal, vaqtli matbuot sahifalaridan chop etilayotgan ma'lumotlar, shuningdek ilg'or texnologiyalar bilan tanishib borish, ularda ilgari surilayotgan g'oyalarni uyg'unlashtirish, xulosalash asosida mustaqil loyihalarni tayyorlash. Ikkinchidan, tajribali ustoz, o'qituvchilar faoliyatini o'rganish, ta'lim muassasasidan chetga chiqmagan holda tashkil etilib, vaqt va iqtisodiy nuqtai nazardan samarali foydalanish. Tajribali o'qituvchilar faoliyatini o'rganish, ular tomonidan tashkil etilayotgan mashg'ulotlarni kuzatish, tahlil qilish asosida amalga oshiriladi. Bu borada olingan taassurotlarni umumlashtirish asosida xulosa chiqarish maqsadga muvofiq. Uchinchidan, o'qituvchi xodimlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish kurslari va institutlarda kasbiy malaka va ko'nikmalarni oshirib borish, doimiy ravishda ilmiy anjumanlar, nazariy va amaliy konferensiya hamda seminarlar, pedagog o'qitish hamda treninglarda faol ishtirok etish. 5-chisi, respublika hamda rivojlangan xorijiy mamlakatlarning yetakchi ta'lim muassasalarida o'z tajribalarini oshirish kabi kasbi bo'yicha eng so'nggi ma'lumotlarni o'rganishi va o'rganib borishi maqsadga muvofiq. Bugungi mavzumiz barcha pedagog xodimlar, bo'lajak o'qituvchilar uchun tushunarli bo'ldi deb o'ylayman va katta ahamiyatga ega. E'tiborlaringiz uchun rahmat.